Banat bormiz, Ali Banat ham endi mana shu 2 oyda paydo bo'ldi. Sen oldingda men borman, Ali Banat bo'ldi. Aziz. Seni do'sting yo'q ekan deyapti. Hammasi it haromilar ekan Og'ayni deyapti. do'st ekansan, og'ayni do'st ekansan. Nimaga ana ikkita gandonga o'chir ovozingni demading o'sha yoqda turib? Yo, Men uni lichkasiga sen so'rasang yozganman. O'sha turgan joyda gapirmaganligim sababi hojiga yozdim. Bila ko'tingni qiz dedim. Men efirda gapiring kelmadi. Hoji efirda gapirsam yana ham qo'zg'alishini bildim. Indamadim. Ha, mayli. Sen Biz o'chir sani ovozingni gapirishimiz bo'lardi. Ertasi Endi kuni chiqyapti-da, qara Aziz, ertasi kuni chiqyapti-da, menga odamlar tashlayapti. Mashinnik ekan, yolg'onchi ekan, qamalma. Bilasan-ku, og'ayni boshimga nima tushgan, og'ayni? Ko'rdingki, Xudo asradi chiqdim. Yolg'on gapiryapti, Aziz. tema qilyapti. Menga naqd beradi tema. Aziz. qaranglar, mendan Istanbul tog'o mendan o'tgan bo'lsa, Sardor yana bir marta kechirim so'rayman. Istanbul tog'o yana bir marta sizlardan ham kechirim so'rayman. Jonlaringiz sog' bo'lsin. Yo, hozir nima bo'lmadi-ku? Siz shuncha gapirdingiz, aqbalan bo'ldi. uyushtirgan ekanman dedingiz. Shuni bitta ketilib berasizmi? Yo, men sizga shu zapslar hammasini tashib beraymi? Nimani? Aytgan ekansiz-ku, mana Istanbul boshida bo'lgan ekan, bir nima bo'lgan. Boshida Aqbaladan so'rab olasiz-ku. Men Aqbalarning gapini gapirdim. Aqbalarning gapini gapirdim. Aqbalarning gapini gapirdim. Aqbaladan so'rab olasiz-ku. Aqbalaga ishondingiz, ha? Yo'q, ishonmadim, gapirdim men. Yo, shunaqa degansiz aziz, siz Istanbul uyushtirdi bu ish bilaman deb shunaqa degan ekansiz. Endi bu zapsni eshitdingiz, o'zgarmadi fikringiz. Bu ko't ekan, meni ham oldida odamga tuhmat qildim demadingizmi? Kimdi? Hozir eshitdim-ku zapsi. Hop, men aytdim, men Aqbala o'zi aytdi, bularni men o'zim gazini berdim, tamom dedi. Chiqib turib dedi, naborot boshqacha gapirdim dedi. Malades dedim. Menga bizaga nima uchun telefon qilib bunaqa gapni gapiribdi ekan bo'lmasa, sen menga shunaysan. Go'sti ochganda kelib turib nima deb ketdi u? Men go'sti postiga uni olganim, gaplashganimim yo'q. Endi Ali Banatni go'stisiga chiqdimi? Kimni go'stisiga chiqdi? Ali Banatni go'stisida tema bo'ladiganmidi o'zi? Yo'q, Tema bo'ladigan, bir joyda bo'ladigan joyi o'zi yo'q. Prosta nima deyildi, tushunmayapsan. Tema qilamiz, yomonlaymiz degan gapni o'zi bo'lgan yo'q. Mana bu gapirgan gapi bo'lsa, haqiqat bo'lsa, rost bo'lsa chiqib ommaning oldida gapir deyildi. Tushunyapsan? Xudoga shukr shu zapslar bor ekan. Xudoga shukr, yaxshi ham zapsga olgan ekan. Aziz. Mana siz ham shuning gapini eshitib aytgan bo'lsangiz, siz ham chim o'qibdi u, bo'lmasam. Aytyapsiz-ku Men bizga. nima deyapman? Mana menga tashlab berdi, poni zapslar tashlab berdi. Hamma zapsni. Aziz qara. Birinchi boshdan ulangan zapsimizga qara. Eshit, qara. Bo'ldi, eshitdingizmi hammasini? Necha minut zapsi var? Necha minut zapsi var? 4-5 ta zaps tashlab berdi. Sardor zapslar 4-5. Sardorniki emas. Men o katta zapsi bilan o'rtada hammamiz gaplashganini aytyapman men. 6 soatga yaqin Mana uni ham hozir mana uni ham tashladi mana menga mana. Tamam, Mana uni ham tashladi mana uni ham tashladi. Sardor qayerda, Sardor? Mana tema shunday bo'lish kerak mana. Sardor. Ya bu qo'yilgan WhatsAppda gaplashilgan. WhatsAppda gaplashilmagan bu. TikTokda gaplashilgan. TikTok bu. Bu TikTok aziz bu WhatsApp. WhatsAppda gaplashib turib, TikTokda Ali Banat ochmoqchi bo'lgan. Aziz qara, Aziz senga 2 kundan keyingi gapni gapirgan. 2 kun. Istanbulga boshdan qo'yib bering, o'zi eshitdi. Eshitdi, qanday eshitdi? Uni eshitdim, 70 marta eshitdim uni. Boshidan qara, boshidan noldan ulanganimizda mana qo'yib bersin. Nima bo'lgan, nima so'z chiqqan, Yo'q, men bir narsaga tushunmayapman. Men bittani tushunadigan narsamni aytinglar. Nima uchun loydan uy yasayapsizlar? Men tushunmayapman. Loydan Biz do'stligimiz kichkina loy bo'lganmi? Yo'q, bu loy so'zga kichkina loydan katta o'sha uy gaping og'ir yasayapsizlar. botibdi, agar shunday degan bo'lsang, Aziz, menga bilan jalab qamalib ketsam sen. Sardor, qara, men senga aytyapman, sen qamalib ketgan bo'lsang ham, men seni birovga yomonlagan emasman. Yomonlading demayapman. Aqbalaga shu gapni gapirmadingmi? Yo'q. Zinachi seni ham, bizni ham cho'moq qilibdi. Zinach cho'moq qilibdi.
Zina shu gap bo'lsa cho'moqibdi. Bizga avvalo telefon senga o'zbekchalab aytamiz. Biz havodan olib Ana gapiramiz. bitta gapirgan bo'lsam birorta zapsini qo'yib bermabdi sizlarga yo tashlab bermabdi. Zapsga narsaga Yo'q. yana rasmini tashladi telefon qilgan chistoy. Mana shoferi tashlaydi. Hop. O'sha chiqqan kun, Man- ichkariga kirgan kuni mana shu soatda nimani tashlayapti? Gaplashdik biz bilan dedi. Menga 6 minut gaplashdik. Ha, olmabdi-da, o'shani olmabdi-da, olib nima deganimni qo'yish kerak edi, keyin ishonsalar bo'ladi. Biz ishonmaganimiz uchun chiqib turib gapirmadik aziz. Men ham efir ochdim, batıl o'ynadim. Serdor, Gapirsam bo'laydi, gapirmadim. bu gaplari Gapirmoqchi mana bo'lishdi, Serdor gapirmadim. 1 minut. Serdor bu gapirgan gaplarim zapsdan bor. Qo'yib ber desen mana qidirib qo'yaman. Shuni aytib, men namozxon odamman. Vallohi dedi, sizni aldamayman. Nimaga sizga oldiyman dedi. Qasam ichyapti. Ha, u Yo, lekin dedim men ishonmayman dedim. sizlarga qasab ichgan odam menga zapslar tashlab beradimi? Brat, ben sizga ishidim. Ben dedim sizga ishonmayman dedim. Özür dedim. Men dedim. Mana yana aytyapman, do'stim. agar mendan o'tgan bo'lsa, Sardor, sen meni постоянно hamisha do'stimsan, yaqinimsan. Jonim sog' bo'lsin. Любой payt Toshkentga kelsang, Qashqadaryoga kelsang, men xizmatdaman. To'ying bo'lsa, to'yingdaman. Hamisha. Hamisha men ham shunday. Men xohlamayman sen bilan urush qilishni. Bo'lmasa urush qilishga xohishim bo'lganda WhatsAppda boyagi efirdan keyingi holatda gaplashganimizda aziz men shunday qilibsan-ku, betingga gapiraman. Men orqangga gapirmayman. Men video qo'yib yurmayman. İstanbul qilgan Istanbul tog'o ham joni sog' bo'lsin. Mendan o'tgan bo'lsa, men bor uzr. Bizdan ham o'tganmiz hozir. Katta odamsizlar. Sizlar katta odamsizlar. Yana shunday deyman. Biz kichikmiz. siz katta odamsınız. Kattelizi ko'rsatib bizim arkamızdan video koydunuz bu. Çoğunluğa tıkıp. Men Johnny sağ olun. Men Mojik sizler. chekinish qildim, miyamchi dam olsin dedim, bo'ldi, tamom. Mojiksiz mojik. Shunday gap chiqib turib aytsang bo'ladi. Yana bir yosh. Aytsang bo'ladi. Yo Men Istanbulga to'g'risi endi kecha xafa bo'ldim. Erkakcha gap xafa bo'ldim. Men ham hava Sen bilen bo'ldim, nime mi? tushunmoqchiman. Keşke tanışkan adam mı? 4 yıldan beri bana tanış biz yakın birisi telefon kıl. Qilishni ham xohlamadim, umuman ko'rishni ham xohlamadim. Vallahi o yönde öyle. Kimda ayb endi? Bizda emas-ku ayb. Telefon qilsang bo'laydi-ku. Onda ben ne diyeyim sizga? Men yozib yubordim. Aziz dedim, men yashirmayman hech narsani. Biza dedim, bilajalab 100 ming, 10 ming, 1 million dollar gap pulda bo'layotgan bo'lsa, unaqa bala emasmiz. Biza kosmosdan tushgan. Biza dedim, juda bir uzoq yo'lga marra qo'yganmiz og'ayni. Bir boshimizga mana shunday ko'mbib qolgan payti bir-birimizga paddeshkada turishimiz kerak. Siqilsa birga siqilib, xursand bo'lsak birga bo'lishimiz kerak dedim, to'g'rimi? O'sha narsani aytdim, tap bitta meni blokka tiqib qo'ygansan. Noto'g'ri gapirdimmi sen? Endi Sardor, men senga bir gap aytay. Men vangaman-da, men bilib turaman. Onaxon yomon ko'radi men bilan, battle men bilan ulangan edi, shuning uchun Sen bilan ulansam, yomon ko'rsa senga menga aytadimi? Bechora, bilat qarash, yordam qil, narsa qil, endi oldigacha uni- aytami? uni o'zini paytida aytgan, rahmat. Men yomonlik ko'rmadim. Seni ayindan ham, sendan ham yomonlik ko'rmadim. Menga qancha yaxshiliging o'tgan, rahmat. Men yana aytyapman, любой payt xizmatingdaman. Bo'ldimi? Qachonki Xizmat kerak emas. Men bo'ldimi? qachonki paydo bo'lsa, men любой payt shetdaman. Bo'ldim, biza blokni ochmaysan, biza shunday bo'ldi, shunday shetdaman ketdi quruq gap bo'ladimi bizada? Bizada xafagarchilik bo'ladimi o'rtamizda? Joy kelgan payt so'kib ham noto'g'ri ish qilgan bo'lsang, so'kib ham gapirganman, narsa bo'lgan. Misol hayotda akam bo'lsang, TikTokda ustozingman misol. Noto'g'ri ish qilgan bo'lsang, любой payt so'kib ham gapirganman. Bilad, noto'g'ri qilyapsan bu gapni deganman, to'g'risida. Hozir bo'ldimi biza shunday shuncha yillik oqibatimiz, shuncha yillik yelkama-yelka nimalarni kechib kelmadik, bo'ldimi? Tugadimi? Yo'q, nima tugadi? Endi sen bilan TikTokda tugadi degani bu hayotda tugadi emas-ku. TikTokda ham tugamasin, hech joyda tugamasin. Bizani biladi, mana bunday ajrashishimizni butun dunyosi kutyapti. Любой odam ham ichida Sardor zo'r, Aziz zo'r, paloncha zo'r, pistoncha zo'r degani bilan menga ham dahoyasi yozgan. Rashidni sotdi, Ilyorni sotdi, palonchani sotdi, seni ham sotadi. Men shular gapga kirganmanmi, Aziz? Men shular gapiga Liboyga tunna qo'y deganman.
Funna qilganman. Sen xarakterimni bilasan-ku. Bilaman, sen meni bilasan, bilmaysanmi xarakterimni? Men unaqa ko'tadatim yo'q-ku, bila. Hech kimni Bo'ldi, sotib yig'ishtir, ginoni yig'ishtir bilat. Vidini yig'ishtir, bo'ldi. Dushmanlar oldiga mana bu yerda turgan biri 4 ta qarsa ichari 7 ta ajrashib ketganimizni ustimizdan ko'rib turib kulayotganlar oldiga ular yuzimiz yorug' bo'lsin. Lubopay do'stimsan, Lubopay turib berganman, bundan keyin ham turib beraman. Dunyosi yomonlasin turib beraman. Prosta nima gaping bo'lsa o'zimga chiq. Video qo'yma. O'zimizga chiq. Sen onasiga Sardor, voy gandon ekansan bilan menga tiydi ancha gaping qo'taqdi. Menga unaqa chiqmaydi. Seni yomonlaganim yo'q-ku. Men hech Tushunmaysan, o'sha shunday chiqib turib o'sha gapni o'zimga ayt. Onasi men aytaman, bilatima Aziz. Bila jahilda gapirdiganman. Meni bila ichkarida 3 kun onangizga bichxonada bila miyamdan nimalar o'tmadi bila. Meni ham palajinam o'zingni. Men senga aytaman, otamni gapirma bo'ldi, tamom. Seni otangni nima qilaman gapirib? Men nabarotam aytganman, Lubopayda otog'ingga qanday yordam kerak bo'lsa men za Lubopayda. Lubopayda men za deganman. Seni otangni azdi otasi deb gapirmaganman. Ota-onasini baqalmaydi deb ana itda aytganman. Baqalmaydi-ku rostdan ham. Nima qilasiz? Baqalmagandan chiqib meni qo'tag'imni chaynayapti-ku Aziz. Emas, gapirmasa bu. Hajim bizim nimamiz-ku. Mayli. Bilamas, kerak emas. Lubopayda gapirganman, boshqa deganman. O'sha gapim senga tegib ketgan bo'lsa, men seni joning sog' bo'lsa uzr so'rayman do'stim. Lekin kerak emas. Men seni gapirmaganman. Sen noto'g'ri tushungansan, men noto'g'ri tushunganman. O'rtada bitta Qirg'izistondan bitta ko't chiqib turib bizaga bilan ertalabdan kechgacha 8 soat turib tema qilgan, 8 soat efir ochib turib yomonlagan, erta senga borib turib bizani yomonlagan. Mana o'rtada hamma narsa chiqib kelyapti. Shuni gaping bor ekan, bir og'iz chiqqanda Lubopayda, gandon, mana shunaqa deb bitimga gapirayotgan balasan-ku do'stim. Nimaga chonni qilib qo'yib Sizlar meni gapirimsizlar-da, sizlar gapirsalaring men boshqa odam gapirsa men nexu xafa bo'lmayman. Men ham shuda. Men senga keltirib berdim. Nimadan xafa bo'ldim? Birinchisi dedim, mana shunday ana gandonlarni oldiga chiqib turib dedim, meni yomonlayotgan payt bir og'iz o'chir degan gapni gapirmaganiga xafa bo'ldim. Xalq ham shundan xafa bo'ldi. To'g'risi-da. Do'stim, misol boshqa nima narsa Alibanat jigarim, sen jigarim, Istanbul tog'am jigarim, ishonmaganimda narsa bo'lmaganda hamma teman narsa qilmaydim. Ana ikkita ko'ch chiqib olib, Sardor yolg'ondan PR qildi. Sardorga PR kerak emasligini aziz sen ham bilasan. İşte. Menga nima kerak? Sardor, menga nima kerak shu narsa Aziz? Uni uyushtirdi deysiz. Menga nima kerak shu narsa? Endi tushunmagan, u gandon ko'rdingizki, bunga ham nima balo deb bir biza menga telefon qildi. Tamam. Aziz dedi, İstanbullar dedi. Senga shunaqa gapirma Sardor, gapirsin. Aha, İstanbullar dedi. Shunaqa dedi, zapislarni tashlab berdi. Shunaqa nima dedi? Shunaqa deb gapirmagandir. Shunaqa nima dedi? Endi gapirdi-da, endi gapirdi. nima qildi deb aytdi, boshqa deb. Sardor qisib ozgina qisib tur jigarim. Nima dedi Aziz? Senga urush ochishdi bular dedi. Men nima qildim ularga? Menga urush ochadi ular dedim. Men nima qildim? Tushundim. Biz sizga urush ochsa, men hech o'zim yo'limda men Sardorni ham gapirganim yo'q, Istanbul tog'ini ham gapirganim yo'q dedim. Aziz, Indamay yuribman-ku men. Aziz jigarim, qara, mana Sardorim guvoh bu, hamma guvoh bo'lsin. Men 2022dami, 21 bilmayman. Bunga Sardorga chiqdim. Sardor, Aziz degan bola var. Aziz degan bola var. Ochkisi sinik dedim, bitta dedim resim qo'ygan bitta bola var dedim. Shu bolani dedim, ol, birga chiqing dedim. Bu dedim Farg'onaning bolasi dedim. Keliniz nima qilyapti dedim. Vodidan bitta bir nima bo'lsin dedi. Mana yuzi chetda yo'q desin meni. Aziz bilan bildim, ha. Menim siz bilan bir o'rtada nima bo'lsa, Farg'ona menga bir qadam. Kelaman Aziz, Rishton bilan Aziz, chiqinchi bu yoqqa jigarim, nima bo'ldi? Keling bitta joyga boraylik. Tepagami, dog'gami, podvalgami, choyxonagami? Nima bo'lyapti Aziz? Yo ben sizdan qo'rqamanmi? Yo siz mendan qo'rqasizmi? Yo'q. To'g'rimi? Men nimaga sizga